Подписчик lar, xudo xohlasagina bir kichkina склад, bu yoqni ikkinchisi eldi tomalak. Bu склад dan bo'ldik. Xudo xohlasa, havo заказ, havo bo'lib turibdi. Ajoyib ishlab turibmiz yine. Xudo xohlasa, bugun yorilab borishimiz kerak. Shiferni. Обед bo'ldi, обед ga tushamiz endi. Сразу konoklarni endi ola, снегодержатель hammasini qo'yib boryapmiz. Kuzatib boraverasizlar. Ovqat tomoq bor. Palov yesangizlar, palov yeymiz. Har kun обед da palov. Do'ranjon qistanib qo'yadi palov yeyman deb. Hamma yoq ko'rmang palovni.